بسم الله الرحمن الرحيم. القواعد الحسان المتعلقة بتفسير القرآن. 19-ci قاعدة آياتلار يكوني اللهن اسملاري بلن تجاشليجي شو اسملارن آياتك حكمك باغلغليجيني بلدرادي ديجن قاعدة شرحلانيركن. اوغرو حقيدهگی آياتتي اوقيديك شو گنگه توختاگانيگ اللهن نكالا من الله والله عزيز حكيم أي عز وحكم فقطع يد السارق وعز وحكم فعاقب المعتدي شرعا وقدرا وجزاء. ولما ذكر الله مواريث الورثة وقدرها قال فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. يعني بر مثال شو قاعدة الله تعالى قرآن ده ميراث خورلر ميراثını تقسم لب ذكر قلقاندن كين أي تادكي الله تماماً فرزدر بو إش ميراثتان شو قرآن ده كدك بيرشلك albatta Alloh biluvchi va hikmatlidir deb yakunlagan. Nega meros oyatini mana shu ikki ismi bilan yakunladi? Biluvchi va hikmatli deb. Chunki kunda bugungi kunda mana qarab turibmiz-ku. Shunga mana taqsimga qaramasdan Alloh taolo o'zi taqsimini berganligiga qaramasdan meros masalasida bilimdonlar chiqqan. Masalan, nimaga merosda ayolni merosi erkaknikidan yarim meros? O'zi aqlli qilar chiqib shunda ba'zilar ya'ni ayolni merosi ma'lumki erkaknikidan yarimi. Qiz bo'lsa ham masalan, xotin bo'lsa ham yarimi. Shunda ayolni hali teng huquqliligini talab qiladiganlar o'zlaricha chiqib, shariatdagi mana shu taqsimni adolatsiz deydi. Chunki ular bunday qaraydiki, bunday ko'rinishdan shu birga bir bo'lish kerak. Ular shuni biladi. Shu uchun qarang, Alloh taolo Alim degan ismidagina emas, Hakim degan ismini ham keltirgan. Alloh biladi va bilishi bilan birga hikmati bilan biladi. Bilishni o'zigina kifoya qilmaydi-da. Xo'p, sen bilibsan o'zingcha erkakka ham ayolga ham teng bo'lish kerakligini. Lekin uni oqibatidan nimalar chiqadi? Uni sen o'ylayapsanmi yo'qmi? Yoki shariat ayolga yarim merosni berganda oqibatidan nimalar chiqadi? Uni o'ylayapsanmi yo'qmi? Yo'q, u hikmatga qaragani yo'q. Faqat o'zicha bilib olgan. Erkak bilan ayol teng bo'lish kerak degan gap. Aslida esa hikmat bor. Masalan, shuning uchun mana tenglik degan narsada aytamiz-ku. Adolat degan narsada. Ko'pchilikda noto'g'ri tushunchalar bor. Adolat qilish kerak desa, mana xotinlar o'rtasidagi adolatmi, farzandlar o'rtasidagi adolatmi? Amonasiga yusun bersa, amonasiga yusun berish deb tushunadi adolat degani. Kim aytdi bu adolat deb? Zulm bu. Amonasiga yusun bersa, amonasiga yusun berish kerak degan narsa. Adolat degani uni o'sha hikmat bilan o'ziga yetarlikcha qilib berish degani. Ana shu adolat bo'ladi. Ana shu hikmat bo'ladi. Masalan, gohida bitta ayolingizda bitta bolasi bor. Masalan, unga 100 so'm bersangiz, ana buning ustiga 10 ta bola bor masalan. Ana unga 100 so'm bersangiz, zulm bo'ladi bu. Siz hozir bu yerda yo birini haddidan oshirib olasiz, yo birini haqqini yib qo'yasiz. Chunki masalan, mana 100 so'm bitta bolalikka ko'prik qilish mumkin. Siz buni haddidan oshirib olasiz unda. U sarflaydi, har joyga sochadi keyin pulni. Ana bu adolat emas bu. Va ana o'ziga bo'lsa yetmasligi mumkin bergan 100 so'miz. Har safar men adolat qilyapman. Hech qanaqa adolat qilmayman, zulm qilyapti bu odam. Kim aytdi faqat teng berish bu adolat deb, ya'ni. Alloh taolo shuning uchun aytayaptiki, "Aliman hakima" deyapti merosdan keyin. Alloh biladi va hikmat bilan biladi. Ha, tengma-teng degan emas-da, hammasi ehtiyojiga qarab. 10 ta bolasiga boriga kerak bo'lsa 1000 so'm beriladi. Bitta bolasiga boriga undan o'sha 10 barobar kam beriladi, yetadigan qilib. Ana shu adolat deyiladi. Oyatda merosda ham Alloh taolo erkak bilan ayolning merosini shunday qilgan. Masalan, bitta odam o'ldida, akasi qoldi, bitta odam o'ldida, masalan, bitta o'g'li qoldi, qizi qoldi. Shunda oyatda Alloh taolo aytdiki, "Lizakar mislu hazil unsayayn" dedi. O'g'il bolaga qizdan 2 hissa beriladi. Ya'ni 3ga bo'linadi merosda masalan, boshqa hech kim yo'q bo'lsa. 3dan 2sini o'g'ilga beriladi. 3dan 1ini qizga beriladi. Qizga yarim bo'lib qoldimi? Qizga kam bo'lib qoldi. Ana shunda mana birdan ayohatni solishadi. Nega qizga kam? Oy, shuning uchun mana aqlingni ishlat, kallangni ishlat. Ha shu qizni kim boqadi o'zi? Shariatda mana. Agar masalan bitta odamning otasi o'lsa va singillari bo'lsa, ha shu singillarning mas'uliyati kimning bo'yniga tushadi? Singillarning mas'uliyati ana shu akaning bo'yniga tushadi. Ana Jabir radhiyallohu anhu otasi shahid bo'lganda Uhudda 9ta singlim qoldi meni bo'ynimga yo Rasululloh degan. 9ta singlisi qolgan. Hamma o'sha singillarni bo'yinsa akani bo'yniga tushadi vazifasi. Endi qarang. Shariat mana ayolga hozir
yarim merosni beryapti-da, erkakka undan bir barobar ko'p beryapti-da, erkakka aytyaptiki, sen ana shuni baribir mana bu qiz seni zimmangda deyapti. Endi kerak bo'lsa ayollik ko'payib ketadi hozir. Ayol faqat o'ziga ishlatadi. Ayol uni akasi olib qo'yolmaydi uni merosini undan, qiz boladan. Faqat o'ziga ishlatadi. Ammo bechora aka bo'lsa, bir barobar ko'p olim degan nom bo'lgan bilan u singilni o'sha boqadi. Bu singillardan 10 ta bo'lsa bormi, o'ziga hech boqa qolmaydi. Hammasi shunaqa qaytarib beradi yana. Demak, go'yoki vaqtincha bunda turibdi xolos bu. Bunda turibdi xolos bu. Erkak deb bo'lganligi uchun shunga qaraydi shu deyapti mana shuni boshlig'i shu. Baribir shu erkak odamlar bilan muloqot qiladigan, bozorga chiqib narsa sotib oladigan shu erkak shu baribir. Ayolga endi shu yegan ichgan bu narsaga qo'rqmaydi shu deganda berib qo'yilyapti yarim meros. Asosiysi erkakka berilyapti, shu qiladi ko'p ishni chunki deyapti mana. Mana shu hakim degani. Alim va hakim. Kimga nima beriladi, qancha beriladi, o'zi yaxshi bilgan uchun belgilab beryapti mana shu. Yoki xotinlar masalasi ham. Masalan, bitta odam erkak bir ayolni eri o'lsa, eridan qolgan merosni 4 dan birini yoki 8 dan birini oladi. Bolalar bor yoki yo'qligiga qarab. Bolalar yo'q bo'lsa 4 dan birini, bolalar bo'lsa 8 dan birini oladi. Lekin aksi bo'lsa-chi? Ya'ni bir erkakni xotini o'lsa, erkak xotindan nima meros oladi? Xotindan yo yarmini oladi, bolalar yo'q bo'lsa. Bolalar bo'lsa 4 dan birini oladi. Undan ya'ni bir hissa ko'p olyapti mana. Nimaga shunday buyurdi ham? Chunki shu erkak olgani bilan pulni xotindan meros kimga sarflaydi? Va o'sha xotindan bo'lgan bolalarga sarflaydimi? Barmish bolalarga sarflaydi. Yoki yuqorida ayol shu kam olgani bilan bitta ayol o'z olmaydi hozir bu yerda. Bolalar bo'lgandan keyin bolalari ham oladi. Bolalari bolalarini puli ham, o'zini puli ham, hammasi nima bo'lganda ham o'zini puli bu. Hech begonaga ketayotganligi yo'q. Qanaqa tomondan olib kelib qarang, hech qanaqa adolatsizlik chiqmaydi. Faqat hali hikmatni tushunmaydigan odamgina o'zi bilag'onlik qiladi bu yerda. Shuning uchun ham Alloh taolo meros oyatini Alim va Hakim degan ism bilan tugatdi, ya'ni. Fakaunuhu aliman hakiman ya'lamu ma la ya'lamul ibad degani. Alim hakim degani shuki bandalar bilmaydigan narsalarni biladi. O narsalarni o'zini o'rniga qo'yadi. Hikmat ana shu. Hamma narsani o'zini o'rniga qo'ya olish degani. Hikmat tushunchasi ham bugungi kunda bizni o'zgarib ketganda, aytdik-ku odamlarda hali avlaviyat darsida aytganimizdek. Hikmat deb hamma o'ziga yoqqan narsani hikmat deyuradi. Yo'q, shariat o'zini o'rniga qo'yishga buyurgan narsani qo'yish o'sha hikmat deyiladi. Fahdau lima qalahu va fassalahu fi tawzi'il amwali ala mustahiqiha alladhina yastahiqunaha bihasabi ilmillah va hikmati. Shuning uchun aytayaptiki, odamlar mana bo'yusuninglar. Oyatdagida go'yo ana shu amr yotadi. Albatta Alloh bilimli, hikmatlidir deganda amr yotadiki, oyatni tagida buyruq bo'yusuning ana shu uchun. Ko'rasizmi? Shu oyatdan qaydan olding bo'yusun degan gapni desa, ana shu olinaveradi. Aliman hakima deb tugatganligidan oldim deysiz. Alim bo'lganda, hakim bo'lganda bo'ysunishing kerakda. Bo'ysun Alloh aytgan gapiga, Alloh bergan tafsilotiga, mol taqsimlashda haqdorlarga berani shuni. Allohning bilganiga ko'ra, hikmatiga ko'ra taqsimla deyiladi. Fala wukkilal ibadu ila anfusihim. Agar bandalarni o'z nafsiga topshirilsa bu meros, ularga o'zlaring taqsimlab olinglar ijtihodlaringga ko'ra deyilsa, ana unga katta jaholat, havoy nafs, hikmatsizlik kirib ketardi. Shuning uchun ko'pchilik masalan ajablanadi. Qur'onda qarang, hayz masalasi bayon qilib berilgan. Mana meros, pulki bu, pul o'lgur nima, yo'q bo'lsa ham nima bo'lardi? To'g'risin bilsin, bunga kam ketsa, bunga ko'p ketsa nima bo'lardi? Hech narsa bo'lmaydi. Oxirat ostini ustun ketmaydi shu bilan. Shunga qaramasdan ana shu meros oyatini bitta-bitta Alloh o'zi bayon qilib bergan. Otaga buncha, qizga buncha, o'g'ilga buncha Alloh o'zi bayon qilib bergan. Lekin bugun biz istagan katta-katta bir olam shu narsalar borki, Alloh shuni aytib bermagan Qur'onda. Shu aytib qo'ysa bo'lmasmidi shuni? Ana shu bildiradiki, hikmat va hali fiqhul avlaviyot dedik-ku, bizni nazarimiz bilan o'lchanmaydi u. Bizga qo'yib bersa, Dajjolni aytmaydimi masalan sifatlarini Qur'onda? Masalan, Mahdiyni aytmaydimi sifatlarini Qur'onda? Katta-katta olam shu voqealarda ya'ni. Yoki masalan hali ochiqchasiga masalan takfirni boshqa narsalarni aytib tashlamaydimi masalan murjiylar kimlar boshqa munofiqlarni aytib tashlamaydimi ochiqchasiga bizga qo'yib shunaqa narsalarni xohlaymiz. Yo'q, Qur'on kelyapti-da ana shu hayz ana bunaqangi nima meros nima uchun
Alloh taolo chunki bunda bilyaptiki, odamlarni ana shunaqangi narsada yuzi ochiladi. Hozirgi kunda hatto mana Qur'on bilan kelib ham odamlarni bo'ysuntira olmayapmiz chunki bu narsada. Agar ijtihodimizga havola qilganda bormi? Yo'q, baribir hech kimsa o'zidan bilib insof qilmas edi. Odamlarda aksari pulda kimligi bilinadi. Pul masalasida. U hamma avliyo bo'lib yuraveradi. O'sha pul masalasida kimligi bilinadi uni. Ana shu uchun Alloh pul masalasini o'zi hal qilib bergan. O qarz oyati ham Qur'ondagi eng uzun oyat. Bir bit Baqara surasida. Nimaga? Bitta qarz masalasi. Yoz degan, erinma shuni degan. Chunki ha, u birodar qiladi, oladi, beradi. Berish kelgan vaqtida chuzib, oxiri qozivozlik, urush, so'kish, o'ldiraman, so'yamanga borib ketadi hattoki. Ana shuni bilganda Alloh taolo. Odamzod pulga kelganda suyagi yo'q ko'p odamni. Ana shu uchun bunaqangi masalalarni o'zi bayon qilib bergan. Ana shu alim hakim degan. Odamlarni o'ziga havola qilinsa, lada holal jahl wal hawa va adamul hikma deyapti. Jaholat, havo nafs, hikmatsizlik kirib ketar edi. Bugungi kunda mana teng huquqli deb ayolning quliga pul berilganda nima bo'ladi u? Erkak bilan teng bersangiz agar. Birinchidan erkakka zulm bo'ladi, ikkinchidan ayolga ham zulm bo'ladi oqibat e'tiboridan. Ayol pulni nima qiladi odatda? Odatda Rasul sallallohu alayhi vasallam ayollarda aytganlardek, naqisot aql degan aqli noqisa endi bo'lmaganda behudaga sarflaydi. Buni oxiratiga ham ziyon, dunyosiga ham ziyon. Behudaga sarflaydi bo'lmaganda. Agar taqvosi yo'q bo'lsa haromga ham sarflaydi. Uni ustiga endi bu yerda ya'ni nafaqat ya'ni ayollarga boshqa masalalarda ham ya'ni agar meros masalan erkakka o'ziga odamlarga havola qilib qo'yilsa taqsimlar deb bir yo'l ayolga bermay qo'yishligi ham mumkin edi. Teng huquqli deb emas, bu mutlaqo huquqi yo'q deb. Zo'ravon jamiyat bo'lsa bermay ham qo'yadi man jahiliyatlarga o'xshab. Bizda hali hanuz ayolning merosi yo'q deyarlik odamlarda. Qiz ketdi deydi. Bo'ldi, go'yoki erga tegib ketgandan keyin begona bu xonadonga. Bor, eringni ol deydi u. Nimaga berar ekanman? Eri boqsin deydi. Eri boqadimi, boqmaydimi? Tamom, merosdan olish kerak aslida u. Ko'rasizmi, odamlarga agar havola qilinsa, shu ikki holatda biri bo'ladi. Yo zulm qiladi mana unga. Ochiqtasiga bermasdan yoki berib o'zi teng huquqli qilaman deb hamma rasvo qiladi. Ya bugungi kunda teng huquqli deb ayol ishlasin deganlar. Nimaga ayol ishlamaydi? Ayol ham ishlasin, ko'chada yursin. Aslida bu ayolga zulm bu. Nima kerak ayolga ishlab? To'g'ri ishlasa o'ziga xos ishni qilsa qilsin, lekin majbur emas. Yo, men ham o'zim ishim bo'ladi degan narsa ayolga majbur emas. Aslida zulm bu unga. O'tirmaydimi? Ana shu natijasini ko'ryapsiz. Erkak ham ishlaydi bu yerda, xotin ham ishlaydi bu yerda. O'tirib qarasangiz, bola bir balo bo'lib katta bo'ladi. Tarbiyani kimdan oladi? Internetdan oladi. Televizordan oladi. Ko'chadagi jo'ralardan, o'rtoqlardan oladi. Bezor bo'lib katta bo'ladi. Kim tarbiya beradi? Ayol ham ishlasa, erkak ham ishlasa. Uyda kim qaraydi mana bola chaqaga? Ana shu uchun mana bugungi kunda mana g'arbdan shunaqa avlod yetishib chiqyapti. Xo'p. Vasaratil mavarisu favdo. Miros ancha to'polon bo'lib ketardi deb. Hasala fi zalika min ad-darar mallohu bihi alim. Bunda Alloh o'zi bilgan mana shunday zararlar hosil bo'lardi. Lekin Alloh o'zi buni o'zi bosh bo'lib taqsimlab berdi. Eng hikmatli taqsimda hamma holatga muvofiq qilib, eng manfaatga yaqin suratda taqsimlab berdi. Shuning uchun ham kim ana shu hukmiga ta'na qilsa, bunday bo'lish kerak edi desa, bu Allohning ilmiga va hikmatiga ta'na qilayotgan bo'ladi. Kofir bo'ladi. Shuning uchun ham agar kim ayolga bugungi kunda meros adolatsiz emas desa, ya'ni adolat bilan emas desa, adolatsiz desa ayolning merosini kofir bo'ladi. Chunki Allohning hikmatsiz degan bo'ladi. Allohning ilmsiz degan bo'ladi. Albatta o'shani jihatini tushuntirish kerak unga. Sen bilasanmi hozir shu gaping bilan shu chiqishligini? O'sha paytda u men bilmay qolgan ekanman, astag'firulloh desa, to'g'ri, yaxshi, kel, bo'ldi, qaytding. Lekin ha, men shu bilib turibman shunday deyaman desa, kofir bo'ladi shu joyda. ولهذا يذكر الله العلم والحكمه بعد ذكر الاحكام شنچنم الله قاچون حکمنی ذکر قسا حکمдан кейин илми ва ҳикматини ذکر қилади сен билсам аллоҳ билам дегандай қилди яъни حکمни ذکر қилгандан кейин кама язкуруҳа фи аяти ал-ваъид ва шундай масалан таҳдид оятларида ҳам шуни ذکر қилади бандаларга баён қилиб берадики шариат ва жазо аллоҳнинг ҳикматига боғланганлигини уни илмидан чиқмайди шунчун мана ҳукм масаласи дегандек бугунги кунни кўриб турибмизда Odamlar o'zicha o'ylaydiki, bugungi kunda masalan, avvalgidek o'rmon hayoti emas hozir. Ba'zilar shunaqa tahlil qiladi o'zicha. Avval deydi, o'rmon hayoti bo'lgan, hech kim gapiga kirmagan, shuning uchun Qur'on hukmi bilan, ya'ni din hukmi bilan boshqarish kerak bo'lgan odamlarni. O'rg'i sen qo'lingni kesamiz,
zino qilsang toshbo'ron qilamiz, odam o'ldirsang o'ldiramiz deb. Chunki o'rmon hayoti bo'lgan, hech kim hech kimga gapga kirmagan, ana shunday qilmasa bo'lmagan. Hozir bo'lsa, hozir odamlar, biz rivojlangan zamondamiz, mana bu yerda inson huquqlari degan qonunlar bor davlatlararo, hattoki mahakimu duvaliya degan narsa bor. Masalan, bir inson o'zini mamlakatida haqqini ololmasa, butun davlatlararo mahkamaga murojaat qiladi. O'zini davlatida haqqini ololmasa, ana shu butun davlatlararo mahkama keyin uni haqlarini ko'rib chiqadi, haqqini olib beradi. Davlatlar masalan o'zlari o'rtasida mahkamasi bor. O'zlaricha mana shunaqangi nizom qilib olinganini yer yuzida katta-katta davlatlar tog'otlar birlashib. Alloh hukmi endi hozirga kerak emas deb o'ylashadi-da. Bugun kunda shuni tasdiqini ko'rib turibmizki, qanchalik kuchga ega bo'lgan davlat bo'lmasin, manaman degan davlat yer yuzida qanaqangi kuchga ega bo'lmasin, baribir o'sha o'rmon hayotidan hali ham chiqa olmaganligini bir asoratiki, bu kunda aytdik-ku masalan, qoshiqchini olib chiqib, mesrobkadan o'tkazib suv yuborishdi mana. Chirillab, chirillab qoldi uni avlod ajdodi ham, bu yerda boshqa davlatlar ham uni himoya qilgan. Chirillab, chirillab qoldi dardini davlatga, mahkamasiga aytdi, bu davlatga, mahkamasiga aytdi. Hech kim unga dardiga quloq solmadi. Ochiqchasiga aksincha, endi bitta odam o'lsa o'ldi deb shunday yoporildi, lekin bu ishdi mana. Ana bildiradiki, odamzod o'rtasidagi nizom qanaqangi rivojlangan bo'lma, qanaqangi o'zingcha cho'qqiga chiqqan ilm fan zamoniga o'tgan bo'lmagin, odamzod o'rtasida chiqyaptimi qonun, baribir ana shunday nohaqlik bo'ladi. Qonun tepadan kelish kerak. Bo'lmasa baribir o'rmon hayoti bo'ladi mana. Zo'rdiki. Shaxslarni qo'yman, davlatlar hech narsa qila olmay qolaveradi, baqir-baqir. Dunyoda tan olgan davlatlar bo'lib ham dunyo bir chekasidagi haligi Indoneziya nimaga o'xshagan, Filippinga o'xshagan davlatchalar emasdi mana. Katta-katta davlatlar mana chirilab-chirilab qolaveradi. Hech narsa qila olmaydi. Ha bu kunda mana Ukraina ahvolini qarang. Rossiya bor, u yoqdan cho'qlab, bu yoqdan cho'qlab tepkilab qochyapti. Chirilab-chirilab o'tiraveryapti. Menga yordam beringlar. Hech kim sizni qila olgan yo'q. Dunyo zo'rdiki, o'rmon hayoti degani. O'sha faqat o'ta bir tor doirada edi. Avval yaxshi edi ham qaytam. Jahiliyat zamonida. To'rtta beshta qaroqchi edi, yurardi yoqdan bu yoqqa. Qochsangiz qutulardingiz ulardan. Ha bugungi kunda bu qaroqchi davlatlarga aylanmoqda bular. Katta-katta davlatlar qaroqchi davlatlar. Zo'rdiki dunyo. Ana bildiradiki, hukm masalasida ham shuning uchun mana qachon Alloh taolo keltirsa bitta hukmni ortidan alim, hakim deydi. Ya'ni odamzodni biladi, davlat bo'lmaysa o'zga sayyoraga kelsa ham xuddi shu ahvol bo'ladi odamlarda. Bor Marsni obod qilsa ham, Mars ham xuddi shu ahvol bo'ladi. Alloh bilgan shuning uchun mana. Hukm tepadan kelish kerak, alim va hakim zotdan. Xo'p. Va lihada yazkurulloh al-ilm va al-hikmata ba'da zikr al-ahkam. Kama yazkuruha fi ayatil va'id. Tahdid oyatlarida ham shuni zikr qiladi Alloh. Yubayna lil ibad, bandalarga bayon qiladiki, shariat va jazo hikmatiga bog'langan, ilmidan chiqib ketmagan. Ya'ni tahdid oyatlari degani masalan, palonday qilsang jahannamga tiqaman desa, Alloh o'zi bilgani hikmati uchun shunday deydi. Ha, ba'zi aytadi-yu, Alloh o'zi yaratgan bo'lsa, nimaga jahannamga tiqadi? Qiziqda shu darajada uzoqlashib ketdi mana shuncha odamlarda diniy tushunchaki, Alloh yaratgan hammani. Go'yoki o'ylaydiki, Alloh yaratganligi endi o'sha azoblamaydi degan. Alloh yaratgan o'zi nega jahannamga tiqadi? Yaratib turib Alloh yaratgandan keyin aytganda ana shunday qilsang jannatga, bunday qilsang jahannamga tiqaman. Qachon shuning uchun Alloh jahannam haqidagi tahdid oyatlarini zikr qilsa, uni ortidan ham hikmati, ilmini zikr qiladi. Va duolarni ham hattoki o'sha talab qilgan narsaga munosib suratdagi ism bilan yakunlaydi. Mana bu asmo husna bilan duo qilish deyiladi. Masalan, vallahi al-asmaul husna fad'uhu biha deyiladi. Allohning asmoul husnalari bor, o'shalar bilan Allohga duo qilinglar. Ya'ni qanday Allohga duo qilamiz ular bilan desa, masalan ya Razzaq, urzuq deysiz. Mana masalan fath haqida Alloh taolo aytgan musulmonlar robbilaridan fath so'ragan paytda nima deb duo qilishadi? Robbana iftah baynana va bayna qawmina bil haqq. Ey Robbimiz, biz bilan qavmimizni o'rtasini haq bilan ochgin, anta khoyrul fatihin. Sen ochuvchilarni yaxshisidirsan. Mana shuni qarayman. Khoyrul fatihin degan. Fatihin ana khoyrul fatihin ya'ni al-fattah. Al-fattah ismiga ishora bo'lyapti-da bu yerda Alloh taoloni. Ochib beruvchi, fathlab beruvchi. Ana Allohdan fath so'raganda fath ismini keltiryapti mana. Munosabatida. Shuning uchun ham aytiladi-yu, masalan bitta odam duo qilyapti. Ey azobi qattiq zot, meni kechirgin deyapti. To'g'rimi shu duosi? Yo'q, mutlaqo noto'g'ri duo. Ey azobi qattiq zot, kechirgin deyiladimi? Ey mag'firatli zot, kechirgin deyiladi-da.
Azobi qattiq bo'lsa, hozir seni kechirmasligi kerak u, azoblash kerak u. Ana shu uchun ham bu yerda nimani qo'yib so'rayapti duoda ismni. Ana bu muhim narsa. Xo'p. Allohning asmo husnlari bilan duo qilinadigan ana shu. Endi bu o'z navbatida bizga o'sha asmo husnlarining ma'nosini o'rganishni bildiradi. Asmo husnlarining ma'nosini bilmasak biz qaydan bilamiz qaysi duoda qaysini qo'yish kerakligini. Yuqorida aytgandek, ey azob qattiq zot, menga rizq bergin deb o'tiraveradi-da u, tushunmasa ma'nosini. Shu uchun ham haligi hadisda ham endi sharhiga kirish kerak bo'ladi. Allohni 99 ismi bor, kim ularni ihso qilsa, ikki bir oyatda hafiza hadib kelgan yodlasa jannatga kiradi deyilgan. Allohning 99 ismini. Shuni yodlab qo'ysa bo'ldimi, jannatga kiradimi? Yo'q. Birinchidan ma'nosini tushunish kerak uni, nima deyapti u yerda. Ma'nosini tushungandan keyin sizga u amal qilishlikni taqozo qiladi, xuddi shu ismlarga muvofiq ravishda. Amal qilish kerak bo'ladi. Alloh taolosi Sami'un Basir deb turgan odam, eshityapti Alloh, ko'ryapti deb turgan odam. Qanday harom ish qiladi, harom narsani gapiradi? Qila olmaydi. Allohni Sami'un Basir degandan keyin. Kim ularni demak ihso qilsa, hisoblasa jannatga kiradi deganda, tagida shunday ma'no borki, uni hisoblash kishini tamomiy o'zi yo'lini to'g'rilab qo'yadi. Ya'ni hamma ishini hisob-kitob qilib qiladigan qilib qo'yadi. Endi jannatga kirmaydimi bo'ladi unaqa odam? Hamma ismida, ishida Allohning ism sifatlarini hali xayolda keltirib turadi. Ay ta'abbadulloh biha, Allohga ana shu ismlar bilan ibodat qilinglar. Hamma narsalaringni o'sha munosib ism bilan talab qilinglar. O'zlaringning talabingga munosib bo'lgan narsa bilan. Va qawluhu ta'ala, yana Allohning so'zi keladi. La yudkhilannahum mudkhalan yardawna. Va innalloha la'alimun halim. Albatta Alloh ularni mu'minlarni, ya'ni rozi bo'ladigan o'ringa kirgizadi. Ya'ni jannatga. Ular rozi bo'ladigan o'ringa. Albatta Alloh alim va halimdir. Biluvchi va halimdir. Nega bu ikkita ismni keltirdi? Jannatga kirgizishligida. Biluvchi va halim degan. Hop, endi bu yerda hozir tushuntirar ekan o'qiylik. Val ayatul mutatabi'a allati ba'daha. Undan keyingi oyatlar ham keladi. Haj surasining 59-dan keyingi oyatlari. Har bir oyat ana shunaqa ikki ism bilan tugatilgan. Aynan yuqoridagi alimul halim bilan emas, har qanaqa ikki ism bilan tugatilgan. O'qiymiz hozir ularni. Birinchi oyati mana shu oyat. Alloh ilm va halmi bilan tugatdi. Ilm va hilmi bilan. Bu nimani bildiradi? Nimani taqozo qiladi? Demak, Alloh ularni yaxshi niyatlarini bilgan, buyuk amallarini bilgan, yuksak maqomlarini bilgan, ana shunga o'zini buyuk fazli bilan ularga mukofot bergan, halimligi bilan ularni yomonliklarini afv qilib yuborgan, ular qilgan ishlarini degan. Ya'ni sodda qilib aytganda, masalan, og'zaki aytsak, siz Alloh yo'liga kirganingizda shuncha aytdik-ku, ey katta-katta g'oyalarni qo'yib tashlang, hech kim sizni yo'lingizni to'smaydi. Qo'ying, dunyolarni o'zgartirib tashlashlikni orzu qilmaysizmi ya'ni? Orzu qiling, harakat bilan albatta ya'ni. Albatta o'zingiz nafsingizni o'zgartirgandan keyin. Ana shu orzularingizni katta-katta g'oyalarni qilsangiz, shunday katta masalan ilmlarga erishishlikni orzu qilsangiz yoki farzandingizni masalan buyuk bir odamlar o'zingiz yoki farzandingiz bo'lishingizni orzu qilib shunga harakat qilsangiz Alloh aytayaptiki, siz shu qilganingizda, harakatingizda nimani nazarda tutgansiz, nimalarga erishishlikni umid qilgansiz? Masalan, katta olim bo'lgandan maqsad nima? Agar dunyoda obro' topish bo'lsa, u nauzubillah ketdi, o'shanga ketadi jahannamga. Yo'q, katta olim bo'lishdan maqsadingiz dunyolarda masalan o'zgartirib yuboradigan mujaddid bir mujohidlardan bo'lishlikdagi orzuingiz, o'zingiznimi, bolangiznimi masalan? Oxiratda o'shalarni darajatiga erishish bo'lgan bo'lsa sizdagi orzuingiz. Bu dunyoda erishing, erishmang, la yudkhilannahum mudkhalan yardawna degan. Ana shu siz o'zingiz rozi bo'ladigan joyga kirgizadi sizni. Erishing, erishmang. Chunki sizni Alloh alim deyapti. Bilganida shunaqa bo'lmoqchiligingizni. Endi taqdir ekan bo'la olmadingiz. Hamma ham bo'la olmaydi. Alloh alim deyapti, biladi sizni shunaqa niyatlaringiz bo'lganligini. O'zingiz rozi bo'ladigan joylarga kirgizadi. Sizda shu niyat borligini bilsin Alloh. Harakat borligini bilsin. Va halim deyapti. Halim degani bu sizga yana eshikni kattaroq ochib beradiki, yo'qda kishi shunaqangi g'ayratlar bilan kiratdi mana shunaqa yo'lga, keyin bir gunohni qiladi, tarozi qo'ltig'idan tushib qoladi. Men bu mag'rur odam ekanman deydi. Bo'l, to'xtaydi shu joyda. Mendan chiqmas ekan bunaqangi odam deydi. Yo'q, siz gunoh qilganingizga ishingiz bo'lmasin, ketavering siz. Otamiz odam o'zi gunoh qilib jannatdan chiqqan. Siz ketavering. Alloh halim deydi. Gunoh qilavering demoqchi emasman. Gunohdan tiyiling. Gunoh paytida halimligini eslamang. Gunoh paytida shadidul iqobligini eslang. Lekin qilib qo'ydingiz, mayli, shundan keyin.
umidsizlanmaslik uchun halimlikni eslang deyapman. Gunoh qilish uchun emas. Halim degani bildiradiki, xilm qildi, ya'ni Alloh halimlik qildi degani, halimlik qilish uchun uni o'sha gunohi bo'lgan bo'ladi, xatosi bo'lgan bo'ladiki, halimlik qiladida uni bir yuksak g'oyalari, niyatlari borligini bilib, o'sha o'zi rozi bo'ladigan joyiga kirgizib yuboradi. Va o'sha o'zi istagan martabaga kirgizib yuboradi. Halim, halim degani ana shu bo'ladi. Ko'rasizmi, qanday katta bir ma'no yotadi uning tagida. Agar buni tushunmasangiz, halim ekan, halim ekan deb o'tib ketaverasiz. Buni oyatda nima bog'liqligi bor alim halimni yuqoridagi o'zi rozi bo'ladigan joyga kirgizishligiga? Ana shuni mana shu narsalar yechib beradi. Xo'p. Endi mana hozir Haj surasining 59-chi oyatini keltiribdi-da, endi keyingi oyatlarda ham hammasi ikkita-ikkitadan ism bilan tugatilgan dedi-ku. Xo'p. Haj surasini shuning uchun ochib qarasak yaxshiroq bo'lar edi. 59-chi oyatida keyin keladi. Yuqoridagi 59-chi oyatida. 60-chi oyatida. Zalika va man aqaba bimithli ma uqiba bihi thumma bughiya alayhi la yansurannahu Alloh innallaha al-afuvun g'afur deydi. 60-chi oyat nima bilan tugayapti ekan? Afuvun g'afur degan bilan. Kimiki o'ziga berilgan jazo misildek jazo bersa birovga, so'ngra unga tajovuz qilinsa, ya'ni birovga masalan siz qasos oluvdingiz, o'ziga kelgan jazo misilchalik undan qasos olgandingiz, so'ngra sizga tajovuz qilindi. Albatta Alloh unga yordam beradi deyapti. Ya'ni sizga yordam beradi. Ya'ni surannahulloh innallohu la'afuvun g'afur, albatta Alloh kechib yuboruvchi va mag'firatlidir. Oyatni hukmiga, ya'ni xulosa qilib aytsak shuki, masalan sizga birov tajovuz qildi, qasos oldingiz undan siz. Keyin haligi tinjimadi-da, keyin 10 kishi bo'lib kelib yana sizni do'pposlab ketdi masalan. Qasosga tinjimadi. Endi Alloh aytayaptiki, afuvun g'afurdir deyapti. Nimaga endi afuvun g'afur kelyapti? Shu yerda hozir. Mana shuni tushuntiradi. Xotamas saniyati bil afu val g'afur deyapti. Keyingi oyatda afuvun g'afur bilan tugatdi. Chunki Alloh misl bilan jazo berishga muboh qildi, ya'ni senga jazo bersa, sen ham shuni mislchalik birovga jazo ber dedi. Va lekin fazilat o'rniga ishora qilib qo'ydi. Uki kechib yubor. Hamma yomonlik qilganga ham endi shu jazo beraverma. Chunki Allohga sizlar ana shu ikki ism bilan sifat bilan ibodat qilishliklaring kerak Allohning afv mag'firatini topishlik uchun ham dedi. Ya'ni yuqorida aytganimizdek, siz unga jazo bersangiz, qasos olib, u keyin sizga kelib yana zulm qilsa, yana siz zulmga borib, yo'q-yo'q, yana qasos olaman desangiz, u johil ahmoq tushunmasa-da yana kelib sizni urib ketsa 10 kishi bo'lib, yana siz bor 10 kishi bo'lib urib ketsangiz, keyin 20 kishi kelib bo'lib kelib sizni urib ketsa, keyin bor 30 kishi bo'lib tugaydimi bu narsa, qarang mana. Tugamaydi bu. Men qasos olaman, olaman deysiz, u ham aytadi, men yana olaman deydi, yana olaman, tugamaydi bu narsa, ketaveradi, ketaveradi. Shuning uchun Alloh bu yerda bu muammoni yechishlik uchun bir nuqtaga ishora qilyaptiki, Alloh afv qiluvchi va mag'firatlidir deyapti. Ya'ni sen Alloh seni ham kechirishini istaysanmi? Alloh seni ham mag'firat qilishini istaysanmi? Ha. Bo'ldi endi, sen to'xtatib ber shunda shu yerda endi. Sen kechirib yubor, shuni mag'firat qilib, to'xtamaydi bo'lsan shu narsa hozir. Qaysi biring istaysan Alloh seni kechirishini? Mana qarang, ana shunda bilinadi iymon bor. Qaysi biring istaysan Alloh seni kechirishligini? Kim menman deydi? Ha, menman desa ana unda kechirsin ham. Ana shuni nazarda tutilyapti mana. U Abu Bakr radhiyallohu anhu ham xuddi shuni aytilgandi. Mistoh Oysha onamizga tuhmat qilgan paytda Allohu la ufiq alayk degan. Allohga qasam, qaytib senga yaxshilik qilmayman, nafaqa qilmayman deganda, ay kechiringlar. Alloh sizlarni ham kechirishini istamaysizlarmi degan. Demak, qarang, Abu Bakrligi uchun kechirib yubormaydi Alloh. Kechirganni kechiraman deyapti. Avliyo bo'lmaydimi? Ana shu sifat bilan sifatlanganni kechiraman deyapti. Afv va mag'firat sifati bilan. Afv etadigan va mag'firat qiladigan, ya'ni kechirib yuboradigan odamni kechiraman deyapti. Xo'p. Va xotamal ayati salisa, keyin 3-chi oyatni yakunladi As-Sami'ul Basir ismi bilan. Bu qaysi oyat? 3-chi oyat degani 61-chi oyat. Zalika bi anna Alloh yuliju al-layla fi-n-nahari va yuliju an-nahara fi-l-layl va anna Alloh sami'un basir. 61-chi oyat Haj surasi. Albatta Alloh tunni kunduziga kirgizadi, kunduzini tunga kirgizadi. Alloh sami'un basirdir, eshituvchi ko'ruvchidir. Nimaga tun kun masalasida eshitish, ko'rishlik degan narsani keltirdi? Ya'ni kechqurun bo'lsa go'yoki ko'rinmay qoldi degan his keladi odamga. Mana shu uchun ko'radi deyapti. Yo'q, kechqurun bo'lsa ham. Yoki kunduzi bo'lsa shovqin surondan uncha-muncha gap eshitilmay qoladi. Yo'q, eshitadi kunduzi ham. Shovqin surondan ham eshitadi, bozorda ham eshitadi. Ko'ryapsizmi?
kechqurun bo'ladimi, eshitmay qoladi deb o'ylama. Kunduz bo'lsa ko'rmay qoladi deb o'ylama degani. Alloh samiyon basirdir deyapti. Xo'p. Mana bu taqozo qiladiki, Alloh jamiki ovozlarni eshitadi. Tundagi sukunatdami, kunduzidami farqi yo'q. Ko'zi bilan hamma harakatlarni ko'radi. Vaqt ixtilofliligi, holat farqliligi unda ahamiyati yo'q deyapti. Keyingi oyatda 4-oyatda, ya'ni 62-oyat Haj surasida zalika bi anna Alloh huval haqq va anna ma yad'una min dunihi huval batil va anna Alloh huval aliyul kabir. Albatta Alloh o'zi haq zotdir va ular uni qo'yib sig'inayotgan narsalar esa u botildir. Alloh aliyul kabirdir deyotgan. Keyingi oyatda mana. Nimaga haligi Alloh o'zini haqligini isbotlash haligi butlarni yoki boshqa tog'utlarni botilligini isbotlashlikda aliyul kabir bilan tugatdi. Hop. Mana shuni aytayapti hozir. Li'anna 'uluwahu al-mutlaqa wa kibriya'ahu wa 'azamatahu wa majdahu tadmahillu minha al-makhluqat. Chunki Allohning mutlaq oliyligi, kibriyosi, azamati, buyukligi ostida hamma mahluqotlar yo'qolib ketadi. Botil bo'lib ketadi undan boshqa ma'budlar. Masalan, insoniyat tabiatida shunaqangi bir xususiyat borki, agar hali qoni qaynagan odam bo'lsa, bitta odam masalan, men eng zo'raman deb turgan paytda bittasi chiqib, men sendan zo'rman desa, birdaniga odam unda kelchi deydi ya'ni, qani kurashamiz, mendan zo'r bo'lsak. Yoki odam o'zi shunaqa eng zo'ri bo'lsa, chaqiradi. Qani, ya'ni mendan zo'ri bormi, kelsin deydi. Odamzod tabiatida shunaqa xislat bor. Men eng zo'raman deb o'ylasa o'zini, kel, mendan zo'ring bo'lsa deydi. Xo'p. Alloh azza va jalla butun koinotni ustidan turib, butun borliqni ustidan turib aytayaptiki, eng katta, eng buyuk, eng yuqorida turgan menman deyapti. Alloh o'zini haqman deyapti-da shu oyatda avvalida. Undan boshqa qolgan hamma narsa bo'lsa botil deyapti. U sig'inilayotgan pirimi, u butimi, u qabrimi, u tog'utimi, u alvastisimi, kim bo'lsa ham. Hamming botilsan, ya'ni bir pulsan, bekorsan deyapti. Va menman haq deyapti Alloh aytayapti. Endi qarang, shu paytda agar birontasida salgina bo'lsa ham haqli bo'lsa chiqish kerakmi birontasi o'shalarda? "Ey, men ham borman, men ham bunaqa deysan." Chiqish kerakmi? Chiqdimi birommatda? Alloh mana shu so'ziga qarshi chiqib, "Ey, men ham bor-ku men ham" Alloh man deganda bitta but masalan gapirdimi? Yoki bitta alvasti gapirdimi shunaqa deb? Bitta ikkita firavonga o'xshaganlar gapirdi, to'g'ri, gapirgani ham mana jazosini oldi, ko'rdik buni. Bir rad qilib ko'rsatib qo'ydi Alloh taolo. Firavonga o'xshagan suvga g'arq bo'lib o'ldi. Anomrutga o'xshagani burundan pasha kirib chiqib, miyasini yib chiqdi. Lilinga o'xshaganlari bo'lsa, mana yotibdi mana muzeyga aylanib. Yo'q, ko'rdingizmi? Alloh olam yaratilgandan beri mana shu gapni aytib kelyapti. Menman eng haqqi, qolgan hamming botilsan deyapti ilohlikni da'vo qilganlar. Qani chiq, ya'ni katta kattalik qiladiganing bo'lsa. Menman eng kattang deyapti. Eng oliying menman yuqorida turgan. Qani bitta chiqib ko'rsin-chi, bunday tepadan chiqib Allohdan ham yuqoriga chiqib menman undan ham yuqorida mana deyolsin-chi? Yo'q. Demak, undagida ijoz yotadi. Alloh ojiz qoldiryapti odamlarni. Chiq, qani qaysing bor? Allohdan da kattaman degan, yuqoridaman degan kiming bor? Yo'q, hech qaysi. Huval aliyul kabir bilan tugatdi mana. Xo'p, va xotiman ayatul xomisata bil latifil xabir. 5-oyatda, 5-oyat deganda, ya'ni undan keyingi oyatni nazarda tutyapti. 63-oyatda. Alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fatusbihu al-ardu muhdarra inna Allaha latifun khabir deb aytgan. Ko'rmaysizmiki, Alloh taolo samodan suvni tushirganda yer ham yashil bo'lib qoladi. Ya'ni o'tlar o'sib. Albatta Alloh latif va xabirdir. Latif ya'ni o'ta daqiq suratda xabardor narsalardan biluvchi va xabardor zotdir. Xo'p, endi nimaga endi bu ikki ism bilan tugatdi? Latif va xabir ismi bilan. Xo'p, 5-oyatda buni addallayni ala si'ati ilmihi va khibrati. Allohning ilmi va xabardorligi kengligiga dalolat qiladi bu. Botiniy narsalarni ham zohirdek bilishligini bildiradi. Va yerlar o'z ichiga nima donlarni, qanday rangli nabototlarni o'z ichiga olgan va bandalarini Alloh lutf qilib ularni xabardor bo'lib turibdi, ularni ham ana shu rizqlarini xilma-xil qilib chiqarib berib qo'ygan samodan tushirgan suvlar bilan anzalahu minal ma'in namir wal khayril ghazir. Ana shunday lazzatlik suvlar va mulkul yaxshiliklar bilan rizqlantirib qo'yapti. Har xil rizqlarni berib qo'yapti. Yana aytmoqchiki,
Alloh taolo xabardor. Osmondan suvni tushirayotgan paytda shu suv bilan yerlarda nimalar muhtoj shu suvga? Va yerni tagida nimalar yotibdi shu suv tushishligini kutib. Shu darajada aniq biladi, latif va lutf qiladi. Xabardor va lutf qiladi. Lutf qiladi degani, ya'ni bir marhamat qiladi, shafqat qiladi. Shu odamlarga chiqarib beradi shularni, yesin shu deb, ya'ni hayvonlarga, mahluqotlarga chiqarib beradi. Shuning uchun ham masalan tabiiy hodisa deb o'tiladi-da, aslida fanda hech qanaqa tabiiy hodisa emas bu. Allohdan shu lutfidan, xabardorligidan. U Afrikadagi jovlanmagan Afrikani ko'rsatishadi-yu. Katta daryo bo'lib sellar oqadi-da, yana yoz kelganda qurib, hatto baliqlarga ham suv qolmaydi. Hamma hayvonot bormi, timsohi bormi, balig'i bormi, bitta balchiqqa tiqiladi bor. Begemotlar katta-katta hammasi biroq-biroqga yoqmasdan biroq-biroqni chilib otgan ana shu balchiqqa tiqiladi. Oxiri qarasang, hali balchiq ham quriydi bechora. Balchiq ham quriydi. Hatto haligi baliqlar o'lgan, ular qolgani hattoki muzlab o'sha o'lgandek bo'lib qotib yotadi. Muz loyda ichida. Keyin qaraysizki, shu tamomiy hayvonot olami qirilib ketar darajaga borganda Alloh yomg'ir yog'diradi. Uncha-muncha zaif o'lib ketadi o'sha asnosida. Chidolmagani. Eng kuchlilari qoladi. Eng kuchlilari, hamma hayvondan eng kuchlilari qoladi. Begemoti bormi, timsohi bormi, maymuni bormi, balig'i bormi, eng kuchlisi qoladi. O'sha anaga otash nimaga issiqqa chidamlik va suvsizlikka chidamliksa eng kuchlisi qoladi. Ana shunda Alloh osmondan suv tushiradi, yomg'ir yog'adi. Haligi yomg'ir ko'rasizki, anhorlardan oqib-oqib o'tib, haligi yer tagida balchiqda qotib yotgan baliqlar hattoki shunga jon kiradi. U pashtaga o'xshab qotib yotgan bo'ladi-da ular, baliqlarga jon kiradi. Eng kuchli qolgan hayvonlar hayotda davom ettiradi. Har yil bu hodisa takrorlanadi. Shu hayvon olam qirilib ketsa kerak deb o'ylaysiz, yo'q, qirilib ketmaydi. Nega Alloh shunday qiladi? Alloh latiful xabir deyapti. Bu bilan Alloh hayvonotni naslini saqlaydi. Haligi zaif, kasal sifat hayvonlar qirilib ketsin, o'lsin-da, kuchli nasllik hayvon qolsin. Alloh ana shuni o'zi boshqaradi. Zaiflar o'lib ketish kerak. Shuning uchun mana hayvonlarni ham haligi hayvonot oladini kuzatasiz, rahmingiz keladi odatda. Allohning rahmi kelmaydimi? Allohning bizdan rahmlik zot Alloh taolo. Ya'ni bunday bolachalarini sherlar yeb ketadi-yu, maymunchalarni, bir hayvonchalarni qarasangiz. Yoki mana yo'llarda qarasangiz, mushuklarni bolachalarini 10 ta bola tug'adi, 9 tasini yo'lda mashina bosib ketgan, nechtasini kuchuklar chaynab tashlagan, bitta ikkitasi katta bo'lib chiqadi. Odamzot rahmi keladi-da shunda. Eh, shularni hammasi shunday katta bo'lsa deysiz. Yo'q. Allohdan ham rahmi keladi, lekin rahmidan ko'ra xabardorligi uni ustun. Ya'ni rahm bilangina ish qilinmaydi demoqchiman. Alloh o'sha hayvonotlar ichidan eng shu naslga yaroqlisini tanlab chiqaradi. U o'sha ko'cha-ko'yda mashina tagida qolib o'lib ketadigan, kallasini ishlata olmaydiganlarga dunyoda kuni yo'q. Va kuchiga yem bo'ladigan, ana shu chidaganga chiqarilgan bu dunyo. Shu pishgani, chidagani, shundan o'tib katta bo'lolgani, shu kuchlik bo'lib nasl qoldirib o'zidan keyin o'ladi mana. Hayvonot olami ana shunday bo'lmasa qirilib ketgan bo'ladi ular qachonlarda. Alloh o'zi boshqaradi buni. Ana shu osmondan suv tushirib, yerni ham yashil qilib qo'yganini ko'rmaysanmi deyapti-da, shuning uchun Alloh latiful xabir deyapti mana. Latif, marhamati bor hamma narsaga, xabardor. Qayerda nima qilish kerakligini, ya'ni. Xo'p, mavzular davom etar ekan, hali shu yerda to'xtaymiz inshaalloh.